10 qarich. Uchinchi sigir emas, bolasi. 10 qarich, bolani qarich. 10 qarich. Ana, ana acha. Kutganmiding? Ha, kuchli beribdi bolani. Bolam zo'r, acha. Yoki zo'r baqayapti. 10 qarich. 10 qarich. 150 da turbo motor, acha. Ana. Bolar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping o'tamiz. Sotiladigan shved paroda sigirlarimiz bor. Bollari zo'ridan deganlarga ikkita shved paroda sigirimiz, bitta qora sigirimiz, uchta sigirimiz. Shularni narxini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, seshanba, sanamiz 21 may 2024 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. O'za yaqinda telefonlashgan bo'lsangiz, xohlasa sut ko'plaridan deganlarga bunaqa sut ko'p shved paroda bolalari zo'ridan deganlar ko'rsa, bolalar ko'chat, u o'ta ham turib joyib ketgan ekan bolalari. Xohlasa hammasini bolalari kuchli va biridan zo'r. Oxirigacha kuzatib boraverasizlar, arzon qilib beriladi. Qani bo'lsam boshlardik. Sarvar bilan Xondor aka ham so'rmayman Sarvar aka. Acha keling. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Obunachilar. Yaxshimisizlar? Qalaysizlar? Yaxshimisiz, xudo xolasi. Yana biz xudo xolasi. Ha, arzon qilib beriladi. Davlat bezi so'rashyapti mana davlat bezi chaqirdi. Davlat bezi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayki oldingizmi? Rahmat. Obunachilar. Qadri qaddi baland obunachilar. Xudo xolasi mana mollar zo'ri keldi. Klientlarga yo'lda qilib beramiz. Arzon qilib beramiz. Aka xudo xolasi pullari ham arzon, aka tishlari ham zo'r, sutlari ham uchovini bir joyga olsa 15 tadanga javob. Sutlar ko'pida. Ha, 15 tadanga javob. Biz bir-biridan kuchli ekan. 45 ta sutga beraveraman, xudo xolasi. Boshida tishlarini rasmga endi olamiz, o'ma. Ha, rasmga endi olamiz. Aka, aytib ketaveraylik. Keyin oxirida ko'ramiz. Oxirida ham aytaveramiz. Tishlarini o'sha bir aytib o'tiladi. Masalan, qani bo'lsam boshlardi, oxirigacha kuzatib boshlarini qilib ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib o'tamiz. 91-117-0307 telefon qilsangiz ham, Telegram, WhatsAppdan yozsangiz ham javob beradi. Keyinroq kelib turgan shved ishqibozlari ko'chatlaridan, kuchlilaridan. Onasini bepul qiladigan ham bor bitta. Kuchligi na jonor. O'ta ham zo'r ekan. Ko'rishsin oxirigacha sog'ib, aka ko'rsatamiz, xudo xolasi. Ma'lumotlarni qilib berib o'tamiz. Boshlardi ya, bismillah. Ikkita shved deganlarga ikkalasi ham bir-biridan chiroyliq, kuchlilardan ekan lekin. Bismillah deb boshlardik. Bismillah deb udaridan boshladi. Bu yelindonligi uchrasiniki ham bir-biridan kuchli ekan. Bir-biridan kuchli, aka zo'r. Ko'ramiz. Bolasi xonajin ekan. Bolasi xonajin. Bolasi xonajin deganlarga xonajinidan bolasi ham, enasi ham ko'rinishlari yaltiroqligi zo'r. Bu nechinchi bolasi? Aka, uchinchi, haqiqiy uchinchi bolasi. 6 kunlik 8-larini chiqarishni boshlagan. Yetkizgan yo'q. Yo'q. Yonday bolasi, uchinchi bolasi, bolasi xonajin, enasi ham yelindonligi zo'r ekan. 8 kunlik hali bo'lgan yo'q. Bo'yi ham, yetvoshi ham, mol sifatligi, molni ko'rinishlari gap yo'q. Bu endi 125 tadroq chiqadi-da. 125 plus diyoring. Plus balki, bir plusdir. Yerga yaqin uni yomon tapalaq mol. Uni yelindonligi o'ta ham kuchli ekan, ammo voki haqiqiy bor. Shoqlarni qarang, kun qarang. Mol chiroyli bo'ladi. Mana aka. Bu molni eti ham baland ekan, to'g'risi. Mana. Molni sifatligi, ko'rinishlari, ko'rkam, yurishtirishlari joyida. Mol zo'r. Olgan odam xudo xolasa molga alchiydi aka. Endi sigirlar uchalasini ham sut ko'pagan, lekin buni ham bolasi xonajin bo'lgan yaxshi nimagaki. O'ziga o'xshagan zot qoladi, chiroyli ekan. Kengligini qarang. Yerga yaqin. Aka, bitta narsada Zohid aka jigari toza molni. Ha, yaltiradi. O'shaning uchun yaltiradi. Gap ochig'ida. Bolasi ham chiroyli ekan lekin. Bugun ashu 4-chi kunmikan shunaqada? Shanba kuni tug'ilgan yo 5-chi kun yo 4-chi kun. 4 kun yo 5 kun atrof deb bo'lasiz. Endi qatiyat. Zohidga qarang. Bo, kindigi ham hali dadir qo'l qo'rmabdi. Molni qarang. Mol turishi ham chiroyli, yelini ham kattaligi ko'zga aniq ko'rinadigan. Sog'a beramiz, ko'radi aka. Nechta suti bu? 15 taga olishaversin javob, aka. 15 ta sutga. Olaversin 15 taga. Bo. 15 ta sut bolasi 3-chi dedi. Ha, 3-chisi. O'g'izdan chiqdi, aka. O'g'izdan chiqqan tayin, ammo bolajon ekan-a. Ha, mol zakon. Puli nechi pul? Puli arzon, aka. Aka, arzonroq qilib ayting. Bo, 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 bo. Ke. Qarang, kelishdi oling, voy joningdan ey. 18 ekan. Aka, puliga yopishtirib aytaman, 20 million hammasi ham so'rashaveradi. 20 million so'm. Dastaklari har bittasida vodiy bo'ylab bor. Ha, mabodo Ali kelishib bo'lsa aka, muomalaga qarab Samarqand, Qashqadaryo qilib beraveramiz. Donaga ham iloji bor, harakat qilinadi. Harakat qilinadi. Harakat qilinadi, bittaga ham ilojini xudo xolasa qilib beriladi. O'sha, lekin vodiy bo'ylab aniq ichida. Ha, vodiy bo'ylab muammo emas, qattiq hisob orttirib beraman. Yeyishdi qarang aka molni. Mol o'tan zo'r ekan, mol ham zo'r ekan. Ha, aka, bu o'tni hech kimga tegizmayman. Qishda ham yediramanu bilasiz aka. Mol lekin eti ham zo'r ekan. 19 baho aytdingiz? 20 aytdim. Ha, 20 degan. Siz tezda hali 1 million tushirib yuborgansiz.
19 deymizmi? O'pdan berasha 19 ketdi. Yo, Zohid aka, nimadimi? Nimadimi aka? Keling 19 yili. Yo. Kamir kelishib oldi. O'z bilasiz, hamma yo'qda aka, to'g'risi. 19 yo'radi, keling. Keling pochinga. Kamini kelishinglar. Bo'ldi, keling poching. Pochinga 19 kam bo'ldi. 19 ozmoz kami bor. Kamini kelishtirib beringlar. Maqa totdim. Ayarda klientman. Klient olib qolishingiz yo'lda ko'proq beringlar. Molni qaring, molni oling, molni. O'tirishingiz zo'r. Joning sog' bo'lsin. Hamma yetib baland molni. Un qaring, yaltirashdi aka. To'g'risi semiz mol. Kerak bo'lsa 12-15 kunda qochib qolishi ham mumkin, yemayib tursa. Ashnaqa. Sog'a beramiz aka, nomerni aytib keting. 91-117-03-07 telefon qilaverasizlar, kelishiladi. Uylaringa yetkizgan tanlagan molingizni yetkazib beriladi, arzon qilib beriladi. Ikkinchi sigirimiz zarb chiqdik. Xulosa, shvedni boshlardi aka. Shved. O'rtadagi sigirda bu. O'rtadagi sigir, shved deganlarga Shved paroda zo'ridan oma. Oma yo'g'onligi, beldog'ligi, beldog'ligi. Bolasi emas, dadil bo'lib qo'ygan. Mana bolam, bag'baqalarni. Bu necha oylik bolasi? Bolasi 2 oylik. 2 oylik. 2 oylik. Kindilik bo'lsa ekan. Ha. Mol uzun ekan keyin. Katta molga qo'yilgan shekilli mol kabi. Inasidan kattaroq mol bo'ladi. Inasini bo'yi 1.25 bilan 1.30 atrof chiqsa, bolasi menimcha kamida 1.30lik mol bo'lsa kerak. Mana shunaqa. Taxmin qilinglar, nima ekan mol oyoq qo'l uzun. Ha, bola ham zo'r beradi, aka. Suti ham ko'p. Nechta sut beradi bu? 15 dagi libi odamga beraman. Bu ham 15 litr sut. Beraman. Ammo yelindorligiga ko'p tursizlar, tutallari ham katta-katta, chiroyliq. Bu ham yeyishni ko'rsizlar, yeyishi ham joyida. Men shvedni to'g'ri chidamliligi, manaqa beg'amligi ko'pchilikka ma'qul kelganidan hozirgi kunda reytingda menimcha birinchilardan bo'lib turibdi shved. Ashtaqa aka. Ha. Reytingda birinchilarda sen bo'laveradi. Bu qo'yilmaganmikin? Yo'q, unisini so'ramayapmiz aka, gap ochig'i. Yo'q. Ha, bo'lishi ham bo'lmasa ham mumkin. Mumkin, mumkin. Ikkalasi ham bo'lishi mumkin. U to'g'risida so'ralmay qolgan anaqa. Borib turib, misol uchun bir oydan keyinmi yoki talab bo'lmasa tekshirib olganlar ma'qul. Yetib baland. Bu tutaylari yomon yumshoq. Ko'rishsin-da, sog'amiz oz faqirga. Endi olib kelinglar aka. Xo'p, akana. Ha, yersin, Davlatbek, mana. Nechinchi bolasiz dedingiz? Buni 3-chi bolasiz. Ko'rdingizmi? Buni. Yelini ancha bo'sh ekan, ko'rinishi yaxshi. Dimlaganim yo'q. Bo'ldi, lekin yeb ichi gap yo'lgan bu. Nimani bo'lsa ham, yeyishi zo'r. O'tam zo'r, yeyishi ham zo'r ekan. O'tdi, maqtovdi. Bolam zo'r ekan. Lekin o'tdi, to'g'risi. Bu yelindi, qarang, yelin chorligini. Yurishtirishlar joyda. 15 litr sut. 3-chi bolasi, kuragichi. Kurayi 6 kurayi 8-inchilarni chiqargan. Yetkizgan yo'q. Yo'q, yetkizgan yo'q. Yurishtirishlar zo'r. Pulini tasha berdigan odamga tashaban beraveraman. Beraveradi. Pulini nech pul deymiz? Yaqinroq qilib ayting. Arzonroq qilib. Aka, mana eshitilichi. Buni tortishmaysizmi? Bo'ladigan qilib aytasizmi? Shvedda bu, ha, bo'ladigan qilib aytaman. Yaqinroq qilib ayting. 19,5 million, aka. Sizcha kami bor, ha? Jitsa kami bor, ko'p emas, talashmaysiz. Bu mol o'zi 20 million tevasida mol. Gapni ochig'ida aka. Yarimini nima qilasiz? Keling, men kelganingizda aytdim, Zohid aka, mana shunaqa vaziyat. Ozgina tushib beraman, ko'p tushib bera olmayman. 19 deying. Yo'q. Ha, keling. Hozir kelishgan aka. Ashta bo'ladi, ha, mana. Mana. Ha, bir kishi, bir kishi, ikki kishi. Yo, endi masal uchun mana 19,5 deb 200.000, 300.000 tushib bersak bo'laveradi-da, hozir buni 21, 22 deyishdi kerak yo, misol. Yo'q, 19 deying. Kamini kelishib oling. Ashta. Yo'q. 19. 19 deb, yana hozir misol Jizzaxga olib kelib berdisa 19 deganman, o'zi mana shu yerda ham 17 million, 18 million bozorda hamda misol. Menga foyda yo'q. Tirichilik de odamman, to'g'ri tushuninglar meni. Ha, 19 deyvering. 19,5 million jitcha o'tib beraman. Bu gapingiz o'tmaydi shekilli. Oladi. Dastafkasiga qarab kelishtirib beraveradi. Mayli, 19 million vodiy bo'ylab dastafka. Aqlay qilib beralimmi? Yala ham kelishlar deyapti. Kelishamiz. Kelishamiz. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib beriladi. Bolasi ko'rsatsizlar, ancha kuchli. Xudolasiz. Bolasi zo'r mana. Enasi ham o'zi rangi chiroyliroq ekan. Enasini rangi ham o'sha toza, hamma yo'qligini bir ola-pola qo'shilib qolgan joyi yo'q ekan. Ha, toza shved aka. Hamma yog'i ham ko'p, suti ham ko'p aka. Rangi ham chiroyliq. Havo olib qo'yilib qo'yilgan bo'lsa yo'q, qo'yilgan. Ammo xudo xolasa olgan odam molga yalchiydi aka. Yurishlari, ko'rinishlari joyida ekan. Xabar beramiz. Nomerda aytib ketdik. Arzon qilib beringlar. 91-117-03-07 telefon qilaverasizlar. Bunaqalardan bitta osilangan, 10 ta osilangan uylaringizga 5 shikast, hamma pul tashlab bo'lganda yetkazib beriladi. 10 qarichi sigirimiz bolasi. 10 qarich, bolani qarich. 10 qarich. Ana, ana aka. Kutganmidingiz? Bola, yayra bor deydi. 10 qarabdi. Tug'ilgandan beri bunaqa yayra bo'lsaklar. 10 qarich. Yemdi kuchimi bu, sutni kuchimi bu deydi-yu mana. 10 qarich. Bola kuchli ekan, ha? Bola vashiy zo'r ekan. Keyin 10 qarich. 10 qarich. 10 qarich. Mol zo'r katta bo'layapti ekan bolasi. Ko'rsatmasin, kuchli beribdi bolani. Mol ham zo'r ekan. Yoki zo'r baqayapti. 10 qarich.
Yosh katta, 7-8 ta tuqqan mol. Yosh mol bas, tishi yo'q molga hisoblab savdo qilishaveradi. Tishi yo'q tishi. Ha, yo'q. Ha, tishi yo'qqa qilaversin. Yana tug'iradi, 5-10 ta tug'iradi. To'g'ri, bolani lekin zo'r berib qo'yadi. Bolani beradi aka. Bu bir qadrdon xolami moli, haqiqiy. Buni bolalari ham aka, un qaring. Un qaring, janob, qoni qaynayapti. Ha, buni bolalarini ham ko'rib keldim. Mashincha-mashincha shved bolalari turibdi. Aka, yiliga tug'adi, yapti ochig'ida. Yilda bu 16 litr suti bor. 21 million kami bor. Hozir 16 litr sut. 16 litr hoz sinab olaversin 16 litrga javob. 16 litr sut bolasini ko'tursizlar, to'g'risi nima desa bo'ladi. Xullas, bularni teng qurdagi mollardan qolib ketib qolmaydi, bellashib ko'rar ekan. Aka, Liboy bilan bellashasiz. Simmental, Grifford, Rossiyski hammasini olib kelaversiz. Ko'rar ekan, qolib ketishi, o'tib ketishi. Ubarab turing. Ketdik. Bolasi zo'r. 16 litr sut. Bolasini enasini bo'yi 1.25 chiqadi. Chiqadi, 1.25. O'ta palag'on mol ekan, yug'on mol ekan. Yelindorligi, molni ranglariga to'g'ri bo'lsa, o'ta ham vasallar toza shved ekan, ha? Toza ekan. Toza ekan. Haqiqiy toza. Tozaga 5-6 zira qo'shib yuborsa ham arziydi ekan. Ha, bo'laveradi aka. O'ta ham toza ekan, janob. Haqiqiy. Endi bu mollar aka yaxshi molligi uchun qaraganda. Mana shunaqa. To'g'risida, mana misol uchun borini aytib sotaman. Biladi obunachilar ham hammasi taniydi aka. Klientlarga ochig'ida. Klientlarga nech pul deymiz, bo'pti. 21 million kami bor. Kaminchi. Ajratib ham sotaveraman. Agar ahli etgan odam bo'lsa, ajratib ham sotaveraman. 20 million kami bor deymiz. Yo'q, aka, unda men to'lib kelmay qoladi. Yo'q, bo'laversin. Kamini arzon qilib bering, kelishtirib oling, kelishtirib bering. Aka, mana sizga savol. Shu molni tishi bosmagan bo'lib, 3-chi bolasi bo'lib, 16 litr suti bo'lib, haqiqatda 25 millionga olalami deysiz? Endi bu narsa deysiz. Misolda aka, tishim ololmaydi 25 million. Bolani qarang aka. Keling, 20 deylik. Arzonroq kelganda olaman. Yana tushib beraman yeyman. Ha, kamini kelishlatdi, klientlarga. Nima deysiz, davlat? Ha, bo'pti, yo'q. Yo'q, men tamom bo'lishdi undaga. Bo'pti, deyman. Yo'q, aka, 7 dan 1 uzr bering, bo'pti. To'ppa to'g'ri. Barakasini bersin, ko'pdi barakasini. 1.300 million beraveramiz-da. Yo'q, ko'pdi barakasini qilsin, ashi. Ash 1 million tushirgan bo'lsangiz 1 milliondan ko'proq. Ha. Olasiz zo'r. Buni qo'yishganmikan yoki qancha qanaqa yemishyapti-ki buni? Molni suti yog'li aka. Qo'y zo'r ekan-da. Rostdan suti yog'li. Mashindan tashqari 15 litr sog'ilyapti. Yapti ochiq. 1 litr chiqdi. Shu shunaqa ko'rinishdagi bo'lsa, enasi qanaqa ekan bilmadim. Xullas 2000 dollar deb 5-6 oylikda ko'rsatilardi. Ash molga o'xshab qoladi. O'xshaydi. Ajoyib emas. 20 millionli bo'ladi. Oling. Ha, tepada. O'n qara. Berayapti. Mol maqvod lekin. O'ta ham ayiq qo'l baqvod. Ertaga yushaymiz endi. Ketdi. Yo'q, u qayerga ketdi bilmayman. Bitirishdi qani. Qayerga ketdi? 2000 dollarga ketdi. Ha, 2000 dollarga ketdi. Ana kelyapti, o'n qara. Kelishdi, oling, kelishdi, o'n qara. 150 da turbo motor aka. Bo'lasiz aka. Hazirroq. Bo'lardimi? Bo'ldi 20 million. Acha to'sing. 20 million ozgina kami bor. 20 million so'm kam bor, kamini kelishlardi. O'ng'izda teformasi. Mol zo'r, ko'rsatmasi. Yushtirishlari enasiniki ham. Faqat yedi ekan lekin bu ham enasi. Gaplashganlarcha qonni to'yib bo'ldi yani. To'yatdi. O'n qarang. Chela. 2000 dollar kelyapti, 2000 dollar. Ushini olib ketsa unda qolasa. Yoshi yetmasdan. Asha ayadashinga o'xshasa bo'ladi. Ashuni lekin 2000 dollarga sotdi, 5 ta dedi. Ha, bolasini maqtadi, mu janavorda hamcha ko'rsatib qo'yinchi. Bo'lmasa ham zo'r. Endi shunaqadan doim yiliga bittadan tug'ib berib turasizmi? Acha yiliga tug'singlar. 4 qarang, yuruvdi, yashagim keladi. 4-ta 5-ta yana tug'iveradi. Hali o'ylashmasin. Mom yeyishini qarang, qo'rali. Mom yelindorligi ham yelindor. Bola yelindi ko'rdingizlar, kattagina yelini bor. Enasi ham zo'r, bolasi ham zo'r. Xohlasa uchalasini ham ma'lumotlarni berib oldik, savol beramiz. Uchalasiga ham bola sovg'alar berasizlar.
91'lik 117 03 07 telefon qilsanglar, Telegram, WhatsApp'dan yozsanglar javob beriladi. Doim ko'chat dislami, ko'p sigir dislami, shvet endi har xil paroda, har xil mollar bozor bob, firma bob bo'ladi. Molda ham yurishni qarang, nozlanib qarang. Mol lekin ana yo'g'i zo'rdangi toza ekan. Haqiqiy qoni ham toza mollar. Toza mollar ekan. Bolani shuncha zo'r beradi. Xudo xolasi olgan odam ziyon qilmaydi. Yapti ochig'ida zo'r. Ziyon qilmaydigan qilib. Ketdi yoqish. Ularga beshik gazetingiz beriladi, telefon qilib olasizlar. Sog'a beraman. Rahmat deganga o'ta ham kuchli ekan bolasi. Bilan boradi o'g'li. Sigirlarni xudo xolasi uchalasini ham bir vaqtda sutlarini hammasini sog'a beramiz. Navbatdan ko'rib tomosha qilasizlar. Xohlasa shved deganlarga ikkita, biri novvas, biri xonajin, bir jub qo'laman desangiz ham bo'ladi. Qora deganlarga qorani ham chiroqligidan. To'ldiramiz vaqt aka, hozir faqat. Mo mikrofon tusha olsangiz, bunday olib borganda yonsam o'zingizni yaqinroq qilsangiz, sog'inlari eshitiladi. Yumshoqligi. Xohlasa ko'rsatamiz. Ha, yumshoqligi mollarda yelini. Xohlasa yaqin qilib ko'rsatamiz. Aloqa qilasizlar. Uchalasini ham sog'lishlar. Mollar zo'r xudo xolasi aka, o'g'ondan baraka topadi. Faqirlar to'ldiramiz vaqtaga sirli. Mollarni bir-biriga palla olaman deganga ham, sutlari ham, sifatlari ham bir-biridan qolishmaydi ekan. Vabshi zo'r ekan. Qolishmaydi ekan. Palla olaman desizlarni xudo xolasi yana ham arzonroq bo'ladi. Dastakalar yana ham ko'proq joy, uzoqroq joy iloji bor xudo xolasi. 91 117 03 07 telefon qo'ng'iroqlar. Qani? Ash katta paqiran shanki. Katta paqiga sog'amiz. Buni yoniga kishini baqara ko'rish uyatda. Kishi katta ekan. Ha, tayiga qo'yib, bunda yaqinroq olib boring. Xudo xolasi mana napollarini ko'rib qo'ysak. Vabshi yumshoq. To'rovini ham ko'rsatib qo'ying. Chiqmadi. Napollar yaxshi ekan. O'ta yumshoq. Mana ham boshladi. Bu shvetni soyapmiz, mana qora ham hozir. Sotiling qora sigirni ko'rsatib. Mana ham boshladi, aka. Vabshi zo'r, aka. Boshlama. Ha. Yumshoq yelinlar. Akamnikini ham ko'rsatdi. Xohlasa napollari. Bu haqiqatda bizga yetib keldi. Aha. Mana xohlasa yelinlari yetib keldi. Napollari bo'ladi, ha? Napollari zo'r. Endi uzoqdan ko'rinishini ko'rsak, uzoqdan ko'rinishi, sigirlar turishlari, sifatlari ko'rsatmasin chiroqli. Aloqaga chiqasizlar. Xohlasa kelaman deganlarga lakasa tashlab beraveradi. Olaman deganlarga uylarga beshik gazetingiz beriladi. Uzoqda turib telefon qilganlarga ham xohlasa jo'natib yuboriladi. Hozir ham uzib turamiz endi, sog' bo'ling deganda ko'rsatiladi. Xohlasa sigirlarni sog'ishni tugatay deb qoldik. Sekin hammasini ko'rsatib qo'yamiz xohlasa. Hali sutlari simidan aka, bu yangi tuqqan mollari. Mollarga ham qolaversin, ha. Ana aka. Bu paqir ham katta paqir. Mana 13 litrli rossiyskiy paqir. Sirli paqir deb qo'yiladi nomi. Ha. Xo'sh, sizlarga o'tibdi. Sutni yaxshi berib qo'yibdi. Aka, bo'ldi, paqir tarishtiraymi? 4 ta, 10 bittasi 15 talikka sog'sangiz bo'lar. Ko'p edi, qarang. Zo'r berib qo'yibdi bu yana. Sutni moliyo, aka, qarang. Mana qo'lingizga turing-da. Qarang, ko'p edi, qarang, shirali ekan sut emas. Yorar ekan sut berishda. Zo'r ekan, ha. Ko'rsatib qo'ying do'stlarga. Bu ham chakkemas, deb. Bu ham chakkeba, ha, sanga. Chakkemas. Paqir to'ldiryapti. Buni lekin sutda sarig'ligi boshqacha ko'rinyapti, qarang. Yelinlar qarang, hali. Qo'yib yuboring. Yumshoq tuylari jonivor. Tushgan joyi sarig'ligini qaranglar. O'ta ham sarig' tushyapti, sutda. Lekin eng oxirida yana ham qaymoq tushyapti. Ashini boshqa yerlarga solsa, ha, nonga botirib yesa bo'laveradi. Suyuq qaymog'i hisob bo'ladi. Aka, uchovini bir joyga yosa 45 ta sutga libo odamga beraman. Xohlasa beraveradi. Beraveraman. Yaxshi baqaman degani qo'lish bo'lsa, xohlasa beradi, bemalol. Sutlari qarang, mo. Bular endi. Uchinchi sigirimiz. Akam ham yaxshi ko'radi, mo sog'ishdi. Bu salqin joy bo'laveradi. Xo'sh, mana ko'p do'stlar uchalasini ham sutlari ham. 10 talik paqir zoqda ekan mana buni. 10 talik, mo ikkalasi. 13 talikdan bular kelasiz. Mana 15 talik. Mana 15 talik. 15 talik. Mana 13 talik. 10 talik. Mana hozir to'xtab turing aka, mana paqirchalarim matta haligi, yana hali paqirchasi sog'di deyishmasin. Bu sakasi. Mana aka paqirchalar. Bular 6 litrli paqirlarda, bular boshqa. Ha, mana. 7 litrli kichkintoylar. 7 litrli. Xohlasa sog'lishlarini ko'rdinglar, ma'lumotlar xohlasa yetarli bo'ldi. Boshidan oxirigacha ko'rganlarga deb o'ylaymiz. Tanlovrasizlar, 3 ta sigir, uchalasini ham, sutlari ham, sifatlari ham bir-biridan qolishmaydi ekan. Arzon qilib, xohlasa uylaringizga berishga kelsangiz. Agarda sigir qilaman desa, shu sigirni yo'qotmasanglar, menimcha yaxshigina sigir chiqadi shu mol. Bolasi tikindilik mol ekan.
Ya chandiriyam yaxshigina ekan o'sha hozir. Go'zalligidan ma'lum ekan, tutalaring uzun-uzun ekan. Ha. Sizga qizlaring kutganlaringa, o'sha vaqtga yarasha bog'lab sizga chiqadi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat. Hammalarning chavonlanganiga Alloh baraka bersin. Uylaringa tanlagan sigirlaringiz beshikka yetib borsin, baraka topinglar. Lahti bosib qo'llab-quvvatlab turinglar, obuna. Rahmat, sog' bo'ling, sog' bo'linglar. Hammalarga kattakon rahmat. Kanalimizga mehmon bo'lib kelganlar, obuna bo'lsangiz, sizlarga chiqarib boradigan videolarimiz birinchilardan bo'lib boradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.